Assalomu alaykum, Dilozaxon, yaxshimisiz? Mana hozir biz kosmetik olamdamiz, kosmetik vositalar sotilyapti do'koningizda. Hammasini ko'rib ko'z qamashib ketadi-da. Dastlab keling, hozir soch parvarishi haqida gaplashamiz. Ayniqsa ayollarimiz bayramlar deysizmi, bazmlar deysizmi, umuman kundalik hayotimizda ko'proq lak, fen, turli xil dazmollarni ishlatganimizda albatta bevosita sochlarimiz shikastlanadi. Ularni turli xil yog'lar, mana siz aytib o'tdingiz hali suhbatimiz chog'ida, xo'p, turmaklashdan oldingi sepiladigan vositalar bor ekan, to'g'rimi? Ana shular bilan chiroyli qilib parvarishlab olamiz, to'g'rimi? Qo'llab-quvvatlab. Xo'p, shu haqda kengroq batafsil ma'lumot bering, aynan shampunlar haqida. Soch parvarishi bo'yicha mundaqa shampunlarimiz bor. Asosan soch to'kilishiga, soch quruqshab, yog'lilashishiga normallashtiradigan shampunlarimiz bor. Bularda kimyoviy vositalar yo'q. Bularda bisulfatli shampun deyiladi. Nima degani? Shunaqa komponent bo'ladi, sochga mana shu ko'pirtirganingizda. Sulfat bo'ladi, sulfati bo'lmaydi. O'sha bisulfat deganda sochga kimyoviy zararsiz narsalar kamroq deyilgan. Demak, sulfatsiz shampunlarni xarid qilish foydali, to'g'rimi? Albatta. Ha, yaxshi. Qanday bu shampunlarimizni ichida qo'shimcha konditsioner ham bor. Bularni ishlatganingizdan keyin konditsioner, balzam, unaqa narsalar ishlatishingiz shart emas. Odatda Dilozaxon savol tug'ildi, konditsioner bilan shampun uyg'unlashganda ikkalasi ham bir xil bir foydani bera olmaydi. Alohida-alohida xarid qilish kerak deyishadi. Albatta, lekin bular tabiiy mahsulotlar bo'lgani uchun bularda hech qanaqa unaqa ziyon bo'ladigan narsalar bo'lmaydi. O'sha soch to'kilishiga hamda soch o'stirishga yordam beradigan yog'lar ham qo'shilgan bularga. Yog'lar ham qo'shilgan. Juda ham yaxshi. Ko'proq sochi uzun ayollarimiz ko'proq kesishni xohlashmaydi-da, ularni davolashga, o'sha shikastlangan sochlarni ularni parvarish qilishga odatlanishadi. Kremlar ham bormi shunaqa? Ha, bor albatta. Mana mundaqa kremlarimiz bor. Soch uchun uzunasiga, bular ham sochni tolasiga ozuqa beradi. Tarkibida nima bor agar savol? Qora sedana bor bularni tarkibida. Bular krem soch uchun. Sochni yuvib bo'lgandan keyin uzunasi bilan suriladi sochga. Qora sedanani agar o'zini ham iste'mol yoki iste'mol qilsa yoki sochga qilsa foydali ekan. Albatta, qora sedana hamma narsaga foyda. Bu nima, Dilozaxon? Bular maska soch uchun, sochga ozuqa beruvchi argan yog'li, juda ham quruq sochlarga yaxshi. Mana bu krem soch uchun, sochni yuvib bo'lgandan so'ng sochga uzunasi bilan suriladi. Albatta, sochga surilgandan keyin sochni fen dazmol qilishdan avval ham termozashita qiladi, ham sochni quruqshab ketishiga yaxshi. Juda ham yaxshi. Tarkibida sedana. Tarkibida qora sedana bor. Juda ham yaxshi. Yog'lar meni qiziqtiradi, aynan sochlarni parvarishlovchi. Ildizlarni qo'llab-quvvatlab, chiroyli qilib parvarish qiluvchi yog'larimiz bor. Mana mundaqa yog'larimiz bor. Sochni uzunasiga, ham uxudga, ham ildizlarini baquvvatlashtirishga. Xo'p, ko'proq qaysi yog'ni xarid qilsa bo'ladi? Nima, tarkibida nima bo'lishi kerak? Tarkibida asosan kompleks yog'lar bo'lgani yaxshi. Amla yog'lari, kastor yog'lari, sochga xina yog'lari bo'lsa, ozuqasi ko'proq bo'ladi. Eng ko'p ommabop so'rab xaridorgir hisoblangan shampun nima tarkibida, nima bo'lishi kerak? Shampunning tarkibida asosan to'kilishiga bo'lsa yog'lar bo'lishi kerak. Yog'lar yoki qora sedana, shunaqa narsalar. Sog'lom va maftunkor ko'rinishni istovchi ayollar uchun yana bir yangilik. Banafa kosmetik do'koni sizga Hindiston, Pokiston, Tailand, Dubayning eng sara va sifatli hamda davolovchi kosmetik vositalarini taqdim etadi. Shifobaxsh giyohlardan tayyorlangan turli mahsulotlar nafaqat sizni chiroyingizga chiroy qo'shadi, shuningdek teringiz yoshligini ham uzoq vaqt saqlab qolishga yordam beradi. Banafa kosmetik do'koni yana sizga Hindistondan keltirilgan tarkibida qora sedana moyi bor sochni o'stiruvchi davolovchi shampunlarni ham taqdim etadi. Keling, ko'ring va o'z go'zalligingizni uzoq vaqt saqlab qoling. Bizning manzil Tinchlik metrosi O'ncha kino teatri yonida. Telefon 95 kodi bilan 177 00 05.